Assalomu alaykum hammaga. Bugungi обзор imizda Jeep Wrangler Off-road modeli. Qora, qizil, oq ranglari sotuvda mavjud. Hammasini qo'yib qo'yganmiz. Bular to'rtta motorli, balonlar резиновый, yumshoq bo'ladi. Mana shunaqa diskalari ham mana shunaqa chiroyli. Hammasiniki bir xil bo'ladi. Balonlari yumshoq, to'rtta motorli bo'ladi. Сиденье lari кожаный, yumshoq кожа. O'tirganda ham yumshoq bo'ladi. Ikkita 3 yoshli bola bemalol o'tira oladi. Ichi keng. Multimediasi bu. Bosib tursa yonadi, zavod bo'ladi. Zavodga qo'yadigan joyi bu. Bu fleshga o'qiydigan joyi. Bluetooth ham bor, o'zini muzikalari, multimediasi, скорость i, качели funksiyasi и свет ini o'chirib yoqadigan funksiyasi. Tablolari ham ishlaydi. Rullari ham bittasi signalga, bittasi muzikaga ishlaydi. Tepa faralari, oldi mana galogen chiroqlari ham yonadi. И orqa faralari ham yonadi buni. И qizil rangida ham xuddi shunaqa bir xil multimediasi. Qora rangi. Ko'rinishi oldidan. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Доставка miz tekin. Borgandan keyin puli to'lanadi. Narxini описание ga, kommentariyaga yozib qo'yamiz. Tegi mana hamma simlari bekitilgan, ko'rib bilan motorlari ham mana bekitilgan. Ancha baquvvat model. Uncha-muncha qimirlamaydi. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Доставка miz tekin.